2022 yil 4-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risida 190-son qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, yo'l harakati qoidalariga so'zsiz rioya qilinishini ta'minlash hamda ularni takroran buzish holatlarining oldini olish maqsadida 2022 yil 1-dekabrdan boshlab haydovchilarga yo'l harakati qoidabuzarligi uchun jarima ballarini hisoblash tizimi joriy etiladi. Bu o'ylagan narsalari to'g'ri. Har qorda bolalar sekinroq yuradi, bir-biriga hurmat qiladi. Oldingi paytda mashina to'xtab qolsa, bolalar to'xtab, nima ahvoling, tuzumisan deb so'rardi. U narsalar yo'qib ketdi. Bir-biriga oqibat bo'ladi. Tarbiya o'zgaradi. Ballovli tizim zo'r. Kamroq ana harakat qiladi, buzishga yo'lda. Buzmasa yonida qoladi, pravasi ham puli ham. Tartibga tushadi deb o'ylayman. Agar mana shunaqa balli bo'lsa, 1-marta tushadi, 2-marta tushadi, oxiri keyin pravadan. Hozir mana shu ekzaminlarni ham zo'r qilib qo'yishdi. Zo'r bo'ladi, lekin o'sha holat yaxshi bo'lsa kerak menimcha. 3-palasadan 1-palasaga ketib qoladi. Bularning hammasi, конечно, boyagi narsaga chek qo'ysa yaxshi bo'lar. Avariyali situatsiyalar shundan kelib chiqadi o'zasi. Men bu narsani juda ham qo'llayman. Jarima ballari bo'yicha shu to'g'ri qaror qilgan deb o'ylayman. Yoshlar ko'payib ketdi, yo'l qoidasiga amal qilmaydi birinchi o'rinda, tez haydaydi. Chunki o'ylamaydi, sal kattaroq bo'lsa, nima deydi, oilasi bo'lsa, qarindoshlari, yaqinlari ko'proq bo'lsa o'ylaydi. Haydovchilar yoki piyodalar amal qilish holatlari juda ko'p nuqsonlar bor. Mana shu ko'rilayotgan chora-tadbirlar juda ham to'g'ri. Mana shu ballik sistemaga o'tishi, haydovchilarni qaytadan ularni malakasini oshirish guvohnomalar berishi biz ijobiy fikrdamiz. У них же тоже есть какие-то родственники, которые не имеют машины, они тоже пешком ходят, а вдруг машина может где-то их сбить. Они об этом не думают, поэтому хорошее предложение. Қойды бузарлыгы қиыроқ болады, қадып қойды бузарған адам, худжеттен айырылады, башқа иллаты жоқ. Хайдаучылық гуахнамасын алышкен, адам оқыбырақ алады, яхшырап оқып, ертеге кейін қойдыны ям. Shunga qarab rioya qilib nima qiladi bo'lmasa qoida buzursa nimasidan ayrilib qoladi pravasi. Kiritilayotgan ballik tizim juda yaxshi, effektivni, samarali tizim hisoblanadi. Chunki ayrim holatlarda jarimani o'zi huquqbuzarlikni oldini olish uchun yetarli bo'lmayapti-da. Например, yuqori jarima qilsa xalq hammasi teng emas, moliyaviy jihatdan kimgadir yuk ko'payib ketyapti. Ballik tizim joriy etilsa, xudo xolosa, bu huquqbuzarlikni oldini olishga yaxshi xizmat qiladi, samarali. Ballik tizim juda ham yaxshi fikr. O'zi xorijiy mamlakatlarda ham bu tartib bor ekan, eshitganmisiz? Bor, bilaman, haydaganman, yurganman, o'tdi ham, juda ham yaxshi fikr. Ancha tartibga kirardi bizga ham, agar mana radarlar kirgani uchun shuncha nima bo'ldi. Tartibga kirdi demoqchiman-da. Hayot tezlashib ketdi, bolalar yoshlar ham tez-tez yuradigan bo'lib qolgandi. Tezroq ishimni bitirsam dedi. Tezroq boradigan joyimga yetib olsam dedi. Masalan, qizil chiroqda o'tib ketish, tezlikni oshirib yurish. Ushlar sal ramkaga tushib qolsa kerak. Tartibga solinadi. Juda yaxshi tartib qo'yilgan narsa eng zo'r narsa shu bo'ladi. Ballik tizim yo'lga qo'yilishi, demak, eng yaxshi tartib. Shart, eng zo'ri shu. Har bir yo'l harakati qoidabuzarligi uchun 12 oy davomida alohida jarima ballari hisoblab boriladi. Hisoblangan jarima ballari belgilangan miqdordan oshgan hollarda haydovchi ma'lum muddatga transport vositasini boshqarish huquqidan o'rnatilgan tartibda mahrum qilinadi. Muayyan davr mobaynida yo'l harakati qoidabuzarligi sodir etmagan haydovchilarga keyinchalik hisoblangan jarima ballarini qisqartirish orqali rag'batlantirish choralari qo'llaniladi.